Shuhratbek kanaliga avvalambor assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Obunachilarim, o'zimni oila a'zolarim. Xudo xohlasa Damaslardan ko'p telefonlar bo'ldi ukam. Damaslardan ko'proq chiqar. Damas birdan chiqargin ko'proq degdi. Shu Damas bir chiqarmoqchi edim, уже 1700 dollarga уже Qirg'izistonga sotilib ketdi. Mana sizlarga. Damas 2 o'rdagidan bor. Xohlasanglar oqidan, xohlasanglar молочный sidan. Buni yili nechi, tog'a? Buni yili 2010-yilda ishlab chiqarilgan, 33 million krediti bor. Yiliga standart bir xilda 2 million 600 ming. Mana sizlarga. Motor, ходовой, мост, коробка lari. Ularga gap bo'lishi mumkin. Motor, ходовой, мост, коробка lari gap so'z bo'lishi mumkin emas. Balon holatlari o'rta holda, kalpaklari taqilgan va tag qismlari. Tog'a, buni bankini o'zingiz yopib oling, keling, unga лучше naqd gaplashaylik deydiganlarga nima deydi xalqimizga? Yo'q, unaqaga ham bo'laveradi-yu, lekin ko'proq hozir haligindaqa nasiya savdo deydi-yu. Ashunga haligi ham qulay, ham oylik to'lovi oz. 2 million 600 mingdan bu yog'iga hozir 1000 dollar pul berishyapti, qo'shilsa berib yuboramiz. Bu gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bu oldi eshikning ichki holatlari, ashkalarni ko'ra olishlar mumkin o'zinglar va стойка lari. Salonda линолеум qilingan, сиденье ichki qo'llari, yurgani mana 493 ming. Oldi лобовой lari, потолок, стойка qismlari, orqalari тонировка da va mana bu tomonlari движение bo'ladigan joylari. O'rta сиденье da ham чехол lari, линолеум lari полный qilingan. Даже стойка, потолок lariga ham полный кожа tortirilgan. Va mana orqa крыло ichki holatlari. Dokumentdan muammosi yo'q, a? Dokumentdan muammo yo'q. Dokumentdan muammosi yo'q. Damas 2 oqidan, luksidan, orqasida щётка si boridan. Endi sizlarga bir yo'la orqasilarini ochib ma'lumotini beray. Bu salonni Orqa сиденье uyda. to'liq ko'rinishi. Orqa сиденье uyda olib beriladi. Olib beriladi. Muammosi yo'q. Pol holatlari va mana sizlarga стойка holatlari. Puli yengilidan deydiganlarga mana sizlarga yengilidan arzoni Shuhratbek Yusuf kanalida. Oyoq tagida порог lari bor. Orqa крыло da ichki holatlarini ham bir ko'rsatib o'tay mana sizlarga va bu tomonlari. Mana sizlarga va bu tomonlari даже mana kolonkaga уже montajlari ham qilingan ekan. Shunday tortib montajini qilib ketaverasizlar. Gazini bosaverasizlar. Sizlar bilan Shuhratbek Yusuf kanali. Mana. Buni bankini tushuntirib beringchi, tog'a. Nima deysiz? Bankini. Bankini mana 2 million 600 mingdan standart, 6 oy to'langan. 6 oy to'langan, 2 yilga olingan, 2 yildan 6 oyi to'langan. Bugungi kunga 33 million qarzi bor. Bugungi kunga 33 million qarzi bor. Mana sizlarga Damas 2 ning ma'lumotini berdik degan 2010 umiddamiz. 2010-yil. Ikkinchisi Bu 2008-yil. 2008 краска si. Buni краска si bir 15% краска si bor. 15% краска si bor. Motor, ходовой, мост, коробка lari. Bunaqalari yo'q. Motor, мост, коробка larini bir 15 kun sinab olaveradi. Bo'ldi, gap yo'q. Oldi eshik ichki holatda полный кожа tortirilgan, стойка lar, salonda линолеум qilingan, крыло ustiga кожа lar tortirilgan. Salonda сиденье sida qora чехол lari, barlari. Yurgani 525 ming. Oldi лобовой lari butun. Потолок, стойка larga полный кожа tortirilgan, orqalari тонировка da. Va mana sizlarga bu tomonlari движение bo'ladigan joylari. Dokument yaxshimi, tog'a, buni ham? Bu hujjat bo'laveradi. Ген ham ketaveradi. Yana ham chiqaveradi. Mana buni ham orqasi щётка sidan. Xohlasanglar mana ген qo'yinglar, xohlasanglar oldi sotdi. Sizlarga maslahat beramiz biz. Сразу oldi sotdi qo'yganlar yaxshi. Pol holatlari, salondan to'liq ko'rinishi va mana стойка lar. Tog'a, buni nechi pul deymiz xalqqa? Buni 3200 deymiz, yo'lni qo'yib beramiz. 3200 kami bor. Bozor qo'ni qo'shni mahalla ko'y nechi pul qildi bermadingiz? Bunga 28,5 beryapti. Qo'shilib bo'lsa beradi. 2800 qilinyapti, berilmayapti. Shuni tepasiga oz-moz qo'shilsa beriladi. Mana sizlarga nomerni ayting, tog'a. 93lik 93lik 767 767 36 63. 36 63. Kanalingizdan keldik desa, Xudo xohlasa 50 so'm, 100 so'm yo'l qo'yib beramiz. Gap yo'q. To Damas bilan ko'p ketiring endi. Xudo xohlasa. Chunki- 2004 ham bor uyda faqat. Damas birlarga hozir ko'p telefon qilyapti, Damas birdan chiqar deyilyapti. So'rasa ham bexijolat so'ralaveradi, 5-6 uzilmay qilib beramiz. Damas 1, Damas 2 yili sal eskiroqlar bo'lsa ham bemalol mana tog'amga telefon qilinglar. Любой payt sizlarga topib beradi. Xohlasanglar ikkisidan, xohlasanglar biridan. Biridan. Tog'a, bozoringiz Xo'p, bersin. bo'pti sizga. Xo'p, shu yerdamiz, tog'a. Mana yerda Damas 1 bor ekan, lekin uni egasi yo'q ekan. Egasi qayerga ketdi bilmadim. Bu xola bor ekan, to'g'risi xoladan so'raganim to'g'ri kelmaydi. 2007 420 kimdan ekan aka bu? Reklama biladi. 2007-yil 4200 yurgan, lux, краска bor. Variant bor. Metan gaz 3200 kami bor. 90lik 148 0737. Краска si nechi foiz aka buni? 30-40% bor. Motor ходовой мост коробка lari joyida. Dokumentichi? Mashina qayerdagi aka? Mana sizlarga shahar 202 ming yo'lda. Молочный ranglarda, balonlari to'rt yumshoq balonlar qo'yilgan, крыло ichki holatlari, kalpaklari va tag qismlari. Dokumentdan muammosi yo'q. Oldi eshik ichki holatlar, полный кожа torttirilgan. Salonda линолеум qilingan. Крыло ustida shunday кожа lari bor. Salonda сиденья sida чехол lari, полный комплект, barlari, magnitofonlari 416 ming. Уже kun isib, tomoqlari qurib, to'g'risi gaplarimiz ham adashib ketyapti mana. Orqalari тонировка da. Полный линолеум qilingan. Движение bo'ladigan joylari, o'rta сиденье holatlari va orqa сиденье holatlari. Orqa крыло ichki holatlari mana sizlarga balonlari, kalpaklari. Мост ходовой коробка sida umuman ishi yo'q. Pollari полный шумка da. Salondan to'liq ko'rinishi. Aka, buni nechi pul deyapsiz? 3200 kami bor. 3200 kami bor. Mahalla, qo'ni qo'shni nechi pul qilib bermaysiz aka? 27,5. 27,5. Mana 2750 ga berilmabdi. Variantga nechaga to'g'ri beramiz aka? Beraveramiz. 6 oygacha. 6 oy bo'lsa 6 oy, 1 yil desa 1 yil. Yashang aka. Boshlang'ich to'lov nechi pul bo'lsin? 1,5 ming bersin. 1,5 ming berilsa 6 oydan 1 yilgacha. Beraveramiz. Gap yo'q aka. Mana sizlarga xohlanglar. Aha, variant qo'yinglar, xohlanglar. Nasiya savdoga olinglar. Mana sizlarga yana bir bor ma'lumotini aytib o'tay. Mana nomerlari 90 148 07 37. Bemalol telefon qilishlar mumkin. Xohlasanglar naqd, xohlasanglar variant. Aka, bozoringiz bersin. Sizdanmi bu aka? Shuhratbek. Yo'q, bu reklama qilmaymiz. Уже yoki gapirsam sekin teskari qarab ketdi. Лучше unaqa garangga gapirgandan ko'ra gapirmaganimiz yaxshi. Aka, uzr. Unaqa garanglar ham borda. Teskari qarab o'tib ketadi. Assalomu alaykum. Sizdanmi aka bu? Ha, bo'ldi, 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 bo'ldi aka. Assalomu alaykum. Charchang alaykum. Sizdanmi aka? Ha, olavering, olib Yili qo'yavering. nechi? 2014. 2014. Краска si? Краска si mana kapalarda bor, или orqa tomonda burchakda bor. Eshikda ozgina рихтовка si bor. Shu. Motor ходовой коробка lari? Tiniq. Dokumentda muammosi yo'qmi? Dokumentda muammosi yo'q. Balonlarni ko'ra olishinglar mumkin o'rta holat, крыло ichki holatlari va tag qismlari. Mashina qayerdiki? Mashina qayerdiki? Mashina Chinobod. Chinobodniki. Chinobodga variantga beramizmi? Yo'q, Naqdgami? Bankka berishimiz mumkin. Ha, yo'q, bank bo'lsa reklama qilmaymiz, tog'a. Mana, линолеум полик. Ha? Ha, reklama. Ha, bo'ldi, gap yo'q. Xullas, atmayman bu mashina chunki. Qaysini aka? Siz ham bank deb bermaysizmi ish qilib? Bo'ldi, gap yo'q aka. Bo'ldi mana. Banki bor odamligini qaytib reklama qilmaymiz, gapni ochig'i mana. Молочный rangda Damas 2 atmang banki borlarga. Yili necha aka buni? 2011 yil. Краска si? Краска si bir 15-20%. 15-20% bor. Motor ходовой коробка lari? Motor yaqinda qilindi aka. Qachon qilindi aka? Bir oy bo'lmadi. Noldan, ha? Noldan bo'ldi. Salonda линолеум lari qilingan, сиденье da чехол lari va magnitofonlari 231 ming. Oldi лобовой lari. Потолок larni ko'rib olishlar mumkin. Qizilidan, qorasidan qilib qo'yib ekanmiz. Chiroyli qilib va bu tomonlari. Aka, mashina qayerdiki? Mashina Asakaniki. Asakaniki. Aka, Asakaga variantga chiqaramizmi? Endi variantga aka 2000 pul bor chiqaramizda. 2000 puli borga nechaga to'g'ri aka? 1 yilgacha 2000 puli bor odamga variantga chiqariladi. Bank bankda aralashtirmaymiz. Ikki inson o'rtasida kelishib olinadi. 6 oydan 1 yilgacha. Gap so'z bo'lishi mumkin emas mana. Maynaqa bo'lsa qilsanglar bo'ladi. Salondan to'liq ko'rinishi, oldi сиденье, o'rta va orqa сиденье holatlari. Pollari va bu tomonlari. Dokumentda muammosi yo'q aka. Dokumentda muammosi yo'q. Mana sizlarga. Xohlasanglar oldi sotdi, xohlasanglar gen. Sizlarga maslahat beramiz, iloji boricha oldi sotdi qilinglar, bankdan uzoqlashinglar. Aka, necha pul deyapsiz? 38 kam bor deyapman aka. 3800 kami bor. Bozor mahallaga qo'ni qo'shni necha pul qilib bermaysiz aka? Bozor aka 31,5 qilib berman. Berilmadi unga. Bo'ldi aka mana. Xohlasanglar 6 oydan 1 yilga bemalol variantga o'ynashinglar mumkin. Nomerni ayting. 93lik. 93lik 411 411 60 15. 60 15. Gap yo'q akam, Telegram bor? Telegram bor aka. Bo'ldi aka. Bu mashinani videosini admin qildi, chunki anaqa ekan, kreditga reklama qilaman dedi. Biz qochamiz. Akam bozoringiz bersin. Sizlardanmi aka bu? Assalomu alaykum. Reklama qilib qo'ysak bo'ladimi? Ha, bo'ldi aka, bo'l. Ha, Damas ketdi уже. Mana. Ayni emmanga biladi. Bir ursang o'ladi o'zi. Yana biladi, to'rga bankka reklama qilasan, deydi, menga buyruq ber. Pidir bila. Assalomu alaykum. Sizdanmi aka bu? Reklama qilib qo'ysak bo'ladimi? Yili necha aka? Yili Assalomu alaykum. 2012-yil. Kraskasi? Kraska 10%, 15% bor. 10-15% bor. Motor, ходовой, korobkalari? Motor, korobka yaxshi. Mostachi? Jicha ovoz bor. Nechidan keyin ovoz bor aka? 60-70dan keyin. 60 dan keyin страшный emasmi? Yo'q, страшный. Страшный emas. Oldi eshik ichki holatlari полный кожа qilingan. Salonda poliklar tashlangan, крыло ustiga кожа lar torttirilgan, сиденье чехол lari, barlari, Malibu рычаг lari qo'yilgan, yurgani 441 ming. Oldi лобовой lari, потолок ustiga qismlari. Dokumentlar joyidami aka? Ha, o'zimning nomimizda. O'zlarining nomidan. Mashina qayerdik aka? Zelenamostniki. Zelenamostniki. Variantga chiqaramizmi aka? Yo'q. Naqdgami? Движение bo'ladigan joylari, домкрат ключ lari va tag qismlari. Oz-moz etmay qolgan joyga ожидания si bormi? 10 kun, 15 kun, 20 kunga? 15 kun. Mana sizlarga тонировка da va orqa крыло ichki holatlari, ramalarini o'zinglar ko'rib olishingiz mumkin. Bemalol ochiladimi, tegib qolmaydimi aka? Ha. Pioneer kolonkalari qo'yilgan, tayyor. Mana sizlarga va bu tomonlar, стойка lar hammasi joyida. Mana. Pollari hammasi joyida, dehqonchilik. Salondan to'liq ko'rinishi, потолок ustiga qismlari va bu tomonlar, tag qismlari. Necha pul deyapsiz aka buni? 4000 kam bor. 4000 kam bor. Bozor, qo'ni qo'shni necha pul qilib bermaysiz aka? Hamma har xil qilyapti. Hali точно barakasi bo'lmadi. Oyoq tagida mana порог lari bor ekan. Mana sizlarga. Dokumentdan muammosi yo'q. 10 kun, 15 kun ожидания si bor, bu yoqqa kelishlar. Aka, naqd pulga necha pul deyapsiz? Endi bozorda. Bozor telefon qilishyapsiz, Ha, qilishyapsiz. Dedingiz necha pul anaqa qilyapti aka? Ko'ngil nima deyapti? Ko'ngil puli borga beraveramiz. Naqd sanaganga nima deydi xalqqa? Xudo xolasa Ishtir sanashga bozorda o'zida. 3,5 ga beraveramiz. 3,5 mingga beraveradi. Gap yo'q aka mana. Matiz puliga 3,5 mingga shuni olib ketinglar, Damasni. Ko'rdinglar. Расход yo'q, mo'sta oz-moz ovozi bor. Akam, nomeringizni ayting. 93lik. 93lik. 067 067 12 21. 12 21. Akam, bozoringiz bersin. Shuhratbek kanaliga obuna bo'lib qo'yasiz aka. Xo'p. Tog'a, assalomu alaykum. Tuzukmisiz tog'a? Ishlar yaxshimi? Bank yo'qmi? Yo'q, bank yo'q. Bo'ldi. Hozir bittasidan g'ijilashib qoldim. Bankka reklama qilasan deydi menga. Mana sizlarga. Yili nechi tog'a buni? 2011-yil краска si. Краска bir 15-20% bor, chaqa 15-20% bor. Chaqa chuqasiga. Aha. Motor, ходовой, мост, korobkalari. Dokumenti nima deydi buni? Generalni ham bera olamiz, yetkazib ham bera Gap yo'q. Xohlaganiga kelishamiz. Xohlasa qo'shnisiga ham, qudasiga ham beraverasiz. Gap yo'q. Mana sizlarga balon holatlari yangi. Kalpaklar Infinity fasonli kalpaklar qo'yilgan. Крыло ichki holatlari va tagi qismlari. Mana oldi eshik ichki holatlari ash bilan ko'ra olishingiz mumkin. Linoleum qilingan, сиденье чехол lari, magnitofonlari yo'q ekan, tablolari 546 ming. Лобовой lari, потолок qismlari. Mashina qayerda tog'a? Marhamat Polvon Toshniki variantga beramizmi o'sha yoqqa? Beraveramiz, ha? Berilaveradi. Muammosi yo'q. Mana sizlarga linoleum, сиденье чехол lari va orqa сиденье ham чехол lari. Xohlasanglar naqdga, xohlasanglar variantga kelishib olishinglar mumkin. Va orqa крыло ichki holatlari, ramalarini ham o'zinglar ko'rib olinglar. Bemalol shoshilmasdan, videoda o'tkazmasdan ko'rsanglar tushunarli bo'ladi. Endi orqasini ocholmayman, orqada чётка si bor. Eshik ochsak bunga tegib qoladi. Xalaqit berib qo'ymaylik bir-birimizga. Mana sizlarga. Tushib ketadigan narsasi yo'qmi? Mana pol qismlari va bu tomonlari. Mana. Variantga nima deydi buni, tog'a? Shu 1000-1,5 puli bo'lsa bankka beraveramiz. 1000-1,5 ming puli bo'lsa bank qilib berilaveradi. Mana naqdgachi? Naqdga shu 33 ga bo'lsa berib yuboramiz. 3300. Bozor necha pul qilib bermasdi, tog'a? Bir berishyapti. 3100 ga berilmadi. Nomeringizni ayting, tog'a. 94lik 94lik 413 413 88 05. 88 05. Telegramingiz bor, tog'a? Telegramlari bor. Bemalol murojaat qilishinglar mumkin. 15. Bozoringiz bersin, tog'a. Bunisi 15. Bunisi 15. Mana sizlarga bunisi 15. Краска si? Краска si. Ikkita detalda shunday пятно si bor u orqada. Aha. Mashina propanda. Propan, ha, benzin propan. Benzin propan, без отказ. Ketilaveradi. Mana sizlarga. Hozir tog'a. Qani? Motor ходовой мост korobkalarichi? Motor ходовой мост korobkalarida ovoz yo'q. Lyolim qilingan, 7D poliklar tashlangan. Sigina чехол lari, Li 9 ni barlaridan aka, magnitofонlari. Tablolari 115 ming ko'rsatib turibdi. Oldi лобовой lari, потолок qismlari, mana bu tomondan стойка lari, orqalari обычный va bu eng orqasi тонировка da ekan. Dokument qanaqa buni, tog'a? Dokumentlari yaxshi, любой Xohlasin keyin, xohlasin oldi sotdi. Xohlasin keyin, xohlasin oldi sotdi. Dokumentdan, ha, ichidagi tushib qolibdi-da, dokumentdan muammosi yo'q. Orqasi щётка ni. Mana bu haligi naryoqda turba yorilib ketgani uchun hamma yoqqa suv oqib ketibdi уже. Va mana bu tomonlari 7D poliklari, lilonlari, o'rta сиденье ham чехол lari, orqa сиденье ham чехол lari, mana poliklari, движение bo'ladigan joylari, стойка larini o'zinglar ko'rib oladi. Bemalol shoshilmasdan va tag qismlari. Oyoq tagida порог lari bor. Toza краска lar orqalari. Mana. Pollari шумка da ekan. Va bu tomonlari. Dokumentdan muammosi yo'qmi, tog'a? Xohlasin keyin, xohlasin oldi sotdi. Dokumentdan muammosi yo'q. Xohlasin keyin, xohlasin oldi sotdi. Bosinglar mana shu yerga. Tog'a, buni necha pul deyapsiz? 4000 kami bor. 4000 kami bor. Bozor necha pulda bermadingiz buni? Buni 36 berishdi bugun. 3600 ga bermadingiz. Bunga tepasi yursa beramiz. Bo'ldi. Nomeringizni ayting bunga ham, to'g'ri? 94lik 94lik 413 413 88 05. 88 05. Bo'ldi. Tog'ajonim, bozoringiz bersin. Shu yerdamiz. Qaysini? Mana 194 mi? Bo'ldi. Yili nechi buni, tog'a? 2009-yil. Mashina qayerdiki? Asakaniki. Mana sizlarga. Asakaniki. Краска si nechi foiz? 10-15%. 10-15 foiz bor. Motor ходовой коробка мост larichi? Mana motor ходовой мост коробка si ishi yo'q. Hammasi yaxshi ukam deyilyapti. Salonda ilolim polik, сиденье чехол lari, barlari. Yurgani to'g'risi 433 ming ko'rdim men. Oldi лобовой lari butun. Потолок стойка qismlari. Mana sizlarga. Dokument joyidami, tog'a? Genam chiqarib beraveramizmi? Xohlasin keyin, xohlasin oldi sotdi. Dokumentdan muammosi yo'q. Mana sizlarga lilon, polik, сиденье чехол lari. Mana. Orqalarini ochib ko'rsatsak bo'ladimi? Mana sizlarga orqalari. Pollari шумка degan. Mana. Buni arzon barter varianti bormi? O'zi pullar arzon. Aha, necha pul deyapsiz, tog'a, buni? 3200 deyapmiz. 3200 deyapsiz. Beramiz bundan. Tushib beriladi. Gap yo'q. Ozma deb qo'ygan joyga арзанный si bormi? 10 kun, 15 kun, 20 kunga. Bo'laveradimi? Nomeringizni ayting, tog'a. 95lik 95lik 012 012 39 34. 39 34. Bozoringiz bersin, tog'a. Ha. Xudo xohlasa, Damasadan birinchi qismini уже съёмка qilib oldik. Banklarni reklama qilmayman dedim. Bitta kishi bilan ozgina g'ijilashib qoldim. Уже asablar уже tugadi уже uni gap so'ziga. Chunki o'zinglar ko'rib turibsizlar, bankda sizlarga men tavsiya qilmayman, iloji boricha вообще uzoq yuringlar bankda. Mana bunaqa maraz ifloslar ham bor. Bank tiqadi, bechora mana yoqdagi oddiy xalqni harom qilib yuraveradi shu bankni tiqib, boshqa qilib. Так что bu mashina bozorga kelinglar, mashina ololmay qolsanglar, topinglar o'zini. Iloji boricha bankni umuman yo'qotamiz, shu qilganiga ham bularni. Kanalga obuna bo'lish, layk bosish esdan chiqmasin.